Kanada Rossiya mahsulotlaridan voz kechyapti. Kanadadagi supermarketlar tarmog'i Ukrainadagi harbiy amaliyot tufayli Rossiya Federatsiyasi sanksiyalar fondida Rossiyada ishlab chiqarilgan tovarlarni peshtaxtalardan olib tashlamoqda. Bu haqida Kanadaning Global Ant Mail gazetasi xabar bergan. Choralar kvas, kungaboqar urug'lari va zefir kabi Rossiyada ishlab chiqarilgan mahsulotlarga tegishli. Chakana sotuvchilar Kanadaning ko'plab hududlarida Rossiya Federatsiyasidan aroq savdosi to'xtatilgandan ko'p o'tmay Rossiya mahsulotlarini olib tashlashga qaror qilgan. Sobeys Safevay va Freshco oziq-ovqat tarmoqlariga egalik qiluvchi Imperia Company Ltd mart oyi boshida Rossiya mahsulotlarini olib tashlashni boshlagan. Yana bir tarmoq Metro Inch ham shu oy boshida Rossiyada ishlab chiqarilgan mahsulotlarni sotishni to'xtatgan.